TikTok'ga birinchi kirib kelgan vaqti efir ochdi 3 kun. 60tadan efirga odam ko'p kirmadi. 10-chi may kuni ochgan. Men ko'ngli bo'shlik qilib gostisiga Umid degan bola bor edi. Kimdirlar biladi, kimdirlar bilmaydi. Boyagi qoshini olib tayalagan bola. Bilaman. Meni olib bordi yoqqa. Sardor dedi. Napardnik Libbo Sharpdan o'ynaydi. Rashid Begolayevda zo'r bola. TikTok'a kirib keladi. Ikkalaring o'ynaysizlar, chotki bo'ladi. Men ishonibmanda uni gostisiga borib 3 kun izma ketdim bilsanglar, battle o'ynadim u bilan. 3 shunday. Yaxshilik qildim. 4-chi kuni, 4-chi kuni men Samarqandga bordim. O'zim aylangani mehmonga Rainbow kelgan vaqti men uni uyiga bordim. Samarqandga mehmonga bordim. Rainbow'na bordim. U meni efirda ko'rib, "Ya do'stim, Samarqandga keldingmi? Hozir oldinga boryapman." deb oldimga kelib bitta dasturxonda non tuzib qaytib kelganimdan keyin 3 oy meni yomonlab promotor ko'paytirdi. Ko'rdim, ko'rdim. Trikoda keldi. Yo'q, yo'q, kiyiminga nima ish bo'ldi? Bu qildi. Mana qaq yozdi kunida nimada boramiz? Ha, tapchikada keldi. Men shortikda boraman kerak. Yozdi issiqda. Shortik kiyib yuraman ko'chada men yozdi. Seriozmi? Men bunaqa men bir qishloqda balasiman. Men ham shortikda yurdim Rossiyada. Da. Issiqda chidolmadim. Odamlar shortikda yuradi. Endi eshitdinglar. Endi eshitdinglar oxirigacha. Meni auditoriyamni o'g'irladi. Xudoga shukr, meni auditoriyam, meni aktivim o'sha vaqtdan mana bilganlar biladi, zo'r edi. Bundan keyin ham hozir ham zo'r. 3 oy meni yomonladi. 3 oy meni orqamdan gapirdi, men indamadim. Onamdan ham so'kdi. Boshqa ham qildi. Unaqa dedi, bunaqa dedi. Kimga ulansa meni yomonladi. Bilgan bo'lsanglar erta kechasi efir ochsa soat 12 da ertalabgacha meni yomonlab jalab qotimda orqamdan ochko yig'di. Shunda o'sha zaxlar manda bor sizni bor, menda ham. Har gapida nafsizlik qilib Samarqand, Samarqand deb. Da, da, menda ham bor, menda ham bor. Endi gapni eshitdinglar. Qarayapti, men vabshita meni to'xtatib bo'lmay qoldi. Men cho'qqiga chiqib keldim. 20 minglab odam bilan efirda o'tirdim. Polinni uni ichi yondi. Men bironta aktivit qilmadim unga. Bironta gapirmadim. Qarayapti, menga o'zi aql yetmayaptimi? Endi avizibka usuli boshladi. Uni maqsadi qanaqa? Uni yo'nalishi jalab xotin nima serkda masxaraboz bo'ladi-ku. Chiqib olib turib, bu bunaqa gapirib. Endi avizibka usuldi. Avizib so'kina olmaydi, uni biladi. Chunki nima? Xudodan qo'rqadi bu inson. Avizib xudodan qo'rqadi. Men tarafini olayotganim yo'q. Joyi keldi kechadan oldin-ku men ham urushdim Avizib bilan. Shunday. Polni so'kishib urushib qoldik, to'g'risi. Lekin haqiqatni gapiradigan vaqt keldi. Bu bola Samarqandlikman deyishga loyiq emas. Qoshini qirib taylagan, butulkaga o'tirgan, kelin salom qilgan, onasini ichki kiyimlarini taqib chiqqan bola. Ori yo'q. Hech qanaqa men Samarqandlikman, Samarqand, Samarqand. Bu bor-ku. Men Qashqadaryomda shunaqa bola bo'lsa, men gandonni bir kunda o'ldirib yuboraman. Qarzimaydi bunaqa gandonlar. Tushunyapsizlarmi? U prosta tak borku, ko'ralmaydi u inson. U hech narsani qilgani yo'q. TikTokga kirishdan maqsad men bilan ko'rishganda, do'st, ha, bu yerda qancha pul topasan? Bu yerda qanaqa pul qilamiz? Mandan ham so'ragan. Mandan ham so'ragan. Maqsad pul. Biz TikTokda 4 yildan beri bormiz. Mana shu yerda menga aytgan Sardor inim, bularni pulini sog'ish kerak deb menga mana shu Rashid aytgan. Da, men urush qilamiz. Keling, battle o'ynaymiz deb men o'zbeklarni o'ylamayman dedim. Achchiq bo'lsa ham haqiqatni gapiraman. Men hech qachon o'qimayman. Seriozni gapiraman. Keling, urush qilib piar qilamiz deganda yo'q deganman. Mana shu akalar, mana shu ukalar bilan bitta realni hayotda urushamizda va efir qilamiz degan odam. Men nagli yo'q deganman. Guli, guli, men hamma donatorlarni o'ziniki qilmoqchi. Rashid. Men qara, mana men mana shu TikTokga kirib kelganimdan beri mana shu battle o'ynaganimga 1,5 yillik kel bo'lyapti. O'shandan beri men odam natsistlik qilmaganman. Bu sen bayoqliksan, sen ayiqliksan.
sen busan, sen busan demaganman. İ natsistlik mana shu harom ish. Unaqa yo'q edi, ana shu kirib kelib boshladi. Aziz bilan Aziz Elor akani ham shu ajratib qo'ydi-ku TikTokda. Ularga tirichilik bo'lmay qoldi ulardan. Da, da. I bormaylar akalardi. Birovni cho'ntagi qanaqa xo'janchilik qiladi, men hayronman. Odamlar ham bunga ishonadi. Urush yo'q edi TikTokda, urush yo'q edi. Qaranglar, Sherxon temasini ham aytaman. Sherxon temasini ham. Sherxonni zakas olgan olmaganligini bilmayman, lekin bu Sherxon 3-chi marta Chingizning oldiga borish. Bir marta bordi, Akbar akam qaytardi. 2-chi marta men qaytardim, bilsanglar, yaqinda. Man ham bordim yaqinda. Bu safar borganini hech kim bilmay qoldi.